Kirish joyi mana. Let's fucking go. Birinchi marta bunaqa joyga kirishi. Parkur. Tushsak o'laykanmiz. Umuman parkurlar yo'qmidi shu. O'g'lim men qanaqadir birovni bazasidaman. Ko'rib qolsam meni og'zimga bazasini beraveradi. Tepaga chiqib ko'rish kerak. Baribir qiziq bo'ldi. Hammaga qiziq. Go. Yo. Tinchlanamiz. O'lmadik hozircha. O'lmadik. Okey, chiqdik biz. Go. Nonni oxirigacha chiqamiz har doimgidek. Qanday vaziyatga bo'lmasin, nonni oxirigacha chiqish kerak bo'ldi. Yo, parkurdan o'tishimiz kerak baribir. Bu bekorga qurilmagan bu parkur. O'tmasak nohaqlik bo'ladi-da, bo'ldi. Okey, biz oxirigacha chiqdik. Oxirida nima bor? Nima bor bu yerda? Menimcha xavfsizlikka hech nima yo'q bu yerda. Okey. What the fuck? Stop. Bu yerda spawnlar bor. Lekin nima ishlamayapti? Bolta yangi. Temir bolta. Nima ishlamayapti mana spawnlar? Lekin bu bizga piylos. Yo, men intipasdaman. Ana bu yerda ham nimadir bu? Birovlar bazasi ekan. Bu yerga bo'lmas kerak, aniq. Xo'p. Bu yerda ham sandiq. Yo, bu yerda qaranglar, go'zalligini. Dahshat joylar bor ekan. Bu yerda, ikkinchi qavatida nima bor? Bu yerda addini sandiq turibdi. Demak, buni ichida nimadir bo'ladi. Ender Pearl bor bizda. Kiramiz narsalarimizni tiqib qo'yamiz shunicha. Yo, bu yerdan ketamiz. Xo'sh, yana qayerga borishimiz kerak? Yana qayerlarni ko'rmadik biz. Ana tomonga o'tmadik. Go o'tamiz. Mana bu tumor hozircha umuman bizga kerak emas. Yo, nimadir uchib o'tib ketdimi? Nimadir kimdir tepadan tushib ketdi. What the fuck? Diamond bolta? Okey, pastga tushib olamiz. Urgandinglar deyman, ko'ryapsizlarmi? Bu yerda nima bor? Yo, what the fuck? Bizga oyoq kiyim kerak. Oyoq kiyim eng bumaga bor ekan olmaymiz. Menimcha agarda spawnlashlasa bu yerga aniq kira olmasdim, chunki bu yerda juda zo'r narsalar bor. Demak, bu yerni juda dahshat odamlar qo'riqlash kerak edi. Lekin hech kim qo'riqlagan yo'q. Bu yaxshi-yu, lekin juda oson bo'lib qolyapti rivojlanishimiz. Yo, what the fuck? Sho, bo'ldi. Bu yerda qilayotgan ishimiz qolma. Ketdik. Tepaga chiqishimiz kerak endi biz. Mana bu yoqqa. Okay, go. Unda, okay, go. Uchamiz. Oh my god, bro. Oh, hell no. Okay, meni qarg'amaylar. Boshqa yo'l bilan chiqib olmas. Yo, what the fuck? Bir baloq bloklarni qo'matib chiqoldim. Okay, aldamayman. Uchib chiqdim. Ko'rdinglar o'zinglar. Xo'p, bu yerda nima bor? Bu yerda addinni qishloq bor. Boya sizlardan bittalar yerga tushib ketdi-da. Ehtiyot bo'linglar. Ana bunaqa joylar yopib yurish kerak. Tushunarlimi? Okey, bu yerda ham hech nima yo'q. Men bu yerda zo'rroq narsa bo'ladi o'yladim. Syo, xotinsiz qolding ukam. Xo'p, bu yerda nimalar bor? Yotoqxona. Nima? Qiziqarli hech nima yo'qmi bu yerda? Zo'rroq narsalar bo'ladi o'yladim osmonda. Osmonda birinchi marta bo'lishim o'zi. Bu yerda o'tirib, quyoshga qarab o'tirgan joy ekan. Ozgina o'tirib dam olishimiz ham kerak-ku biz, ha? Bo'ldi. Men o'zimda tashlayman. Hazillar, endi o'zi birinchi marta xilla chiqdim bu yoqqa. Okey, bu osmondagi tepalikda nimalar bor yana biza bilmagan. Nonni baribir oxirigacha chiqish kerak, tushunarlimi? Xotinimni oldiga bor. Nima bor bu yerda? Men nima qiziqarli narsa ko'rganim yo'q hali ham. Yo, bu oddiy aholimi? Qaytib tepaga chiqmayman. Bratishkalar, trevoga yo'qolinglar bu yerdan. Tez. Mana ekilib sevgi o'ynaysizlar. Necho. Qarg'amaymiz-da, ularni ham necho. Mana bu yerda nimalar bor? Bu yerda addin joy bor ekan. Okey, bu yer sabzavotlar joyi. Shu yerda tunab qolishga to'g'ri keladi. Xo'p. Stop, obsidian? Bularda obsidian nima kerak? O'zi osmonda yashasa. Astikli bilan bu yoqqa o'ta olamiz. Talab. Nima bor bu yerda? Hamma yig'iladigan joymi deyman, ha? Bo'ldi. Sizlarga bir ikkita narsalarni aytishim kerak. Biz osmonda yashab hech nimaga erishmayapmiz. Tushunarlimi? Kimga gapiryapman? O'zi hech kim yo'q. Okey. Uxlash vaqti bo'ldi. Menimcha bu yerda hech kim xavf solmaydi. Birovni uyiga uxlayveraman. Yo, what the fuck? Ikkita yotoqxonaga shuncha odam. Necho? Men ham shu yerda uxlayman. Tur. Okey. 5 kishi uxlaymiz. Eshikni yopinglar. Mazza qiladigan bolalar. Ochinglar. Menimcha pastga tushayotgan vaqtim bo'ldi. Suv topishimiz kerak pastdan. Past ko'rinmayapti. Qayerda suv bor, qayerda yo'q odam bilmaydi ham. Yo, bu yer. Mana suv. Okey. Hozir mana shu yerdan tushsam, aniq suvga yetolmayman. Shuning uchun bu yoqdan tushamiz. Xo'p, bu yerdan tushsam, suvmi mana bu yerdan? Let's fucking go. Okey, suv. Yes, go. Yaxshim boyaki tumor bilan sakramanman, o'lib ketakanman. Biz yana qayerlarga borishimiz kerak? Butun jahonga borib chiqamiz biz. Bir tunni o'rmonga o'tkazsak, bittasini osmonga o'tkazamiz. What the fuck? Yo'q, yoqqa bormayman qaytib. Hech nima yo'q ekan tepaligida. Shuning uchun mana bu botqoqlikka kiraman yana. Botqoqlik eng yomon joylardan biri. Suzishni qaranglar. Yo'q, what the fuck? Suzishga bo'lganman. Suzish bo'yicha jahon chempionatiga borish kerak. Bu personajim. Oh shit, lon. Bular lonlar ham bor ekan. O'zi indamayotgan lonmi yoki o'zi meni bechara kuddimi?
shu lo'laga yaqinlashmaslik kerak, zaharli deb eshitganman. U g'alati qo'ziqordan ekan, u necha zo'r. Yana qayerlar bor biza ko'rmagan. Ketaveraylikchi. Hozircha hammasi yaxshi. Bunaqa tabiat menga yoqadi. Oddiy tabiat o'zimiz tabiatga o'xshaydi. Xo'p, bolalar, biza qanaqadir binafsha joy kelib qoldik. Yo, binafsha joy ham bormi bu yerda hali? What the fuck? Ha, binafsha aralar bir balolar ekan. Yaxshi, umuman astroil joylar ekan. Menga juda yoqdi shunaqa joylar. Yana binafsha joylarni yaxshi ko'radi o'ylamaylar, endi binafsha ekanmi joy? Yo, mana bu daraxtni. Bizlar rivojlanish uchun yaxshi joy topib, o'sha yerga chodirlarimizni qo'yib, o'sha yerga rivojlanib olishimiz kerak. Chodir qo'yishga yaxshiroq joy topishimiz kerak degani. Yo, mana bunday kattakon joy. Qaytib qolmadikmi bu yoq joyimiz? What the fuck, bu aniq uyurim. What the fuck, bu aniq uyurim. Hammasi bir xilmi ekan? Bizlar sayohatimizni davom ettiramiz. Onni oxirigacha chiqib albatta. What the fuck? What the fuck? Yo, what the fuck? China. Men Chinaga kelib qoldim. Bro, mana shu teshikdan chiqqanimizdan keyin bizni China kutib oladi. Oh shit, what the fuck? What the brotherlar? Tinchlik istab kelganmiz bu yoqqa. Ana buniki tinchlikni umumiy oldiga shiram bor. Ichim nafasimga qaytib ketdi. Nafasim ichimga qaytib ketdi. Ham necha oldiga yaqinlashmayman. Bunaqa narsalardan men umuman yiroqman. Men umuman olishga qarshiman. Olimga bitta zombi olib kelib qo'yinglar, men necha olishib beramasalar uchun. Lekin mana bu yerga aniq kirib ko'raman, men nima bor ekan. Lekin ichida meni o'ldirayotgan narsalar bo'lsa, bu yerda o'zisina bor ekan bolalar. Nima bo'ylab mana bu eshikdan kirishimiz kerak ekan. Hello. Mehmon kutmayotdinglarmi? Birodarlar, men yangiman bu yerda. O'zgina odob saqlab, mana bu odob saqlab yuraman. Kir qilmayman joyini. Yaxshi oiladan chiqqanman. Men bu yerda qorong'u demoqchi edim, balkon. What the fuck? O'sha dragon bilan biz jang qilsak, mana bu yondagi sandiqlar ochib olamiz. Lekin menga umuman kerak emas. Yana qayerlar bor? Bu yerga ismimizni tiqamiz. It topsak ismini shunaq qo'yamiz. Nima deb ism qo'ysak bo'ladi? Itimizga mana buni ism desa bo'ladi. Itimizning ismi Mushuk bo'ladi. Mechidi bu yerda eshitmay yo'g'idi-ku. Pastga tushib olishim kerak endi. Suv bilan tushishga ko'zim yetmaydi. Lekin baribir tushishga to'g'ri keladi. Mana bir dragon ham bor. Yo, suv bilan tushishga to'g'ri keladi baribir. O'rganinglar deyman. Qaytib bunaqa chaynalarga kelmayman. Dragonni ham olib o'tmaymiz. Dragonni o'ldiring kelmaydi. Bunaqa dragonlar bo'lmasa bitta udarmi urib qoladi-yu. Prosta rahmim keladi dragonlarga. Tushunyapsizlarmi? Unaqa qo'rqoq o'ylamanglar. Xo'p, mana bu tepalikka nima bor ekan? Tepalikdan o'tishimiz kerak biz yangi joylar ko'rishimiz uchun. Bu tomonlarda nima bor? Hozircha qiziqarli narsalar chiqmayapti. Chunki qiziqarli narsalarning hammasi o'tib ketdi. Xo'p, kech bo'lyapti, bola kech bo'lyapti. O'zimizga bitta baza qurib olishimiz kerak. Mana shu daraxtdagiga juda yaxshi taxtalarimiz yo'q ekan. Okey, mana shu taxtani yorib ketamiz. Yo, bismillah. Uxla. Hech bo'la. Yulduz chiqyapti. Oyam chiqadi hozir. Uxla. Uxlashlikka menga yo'q. Okey. 2042-kun meni kutib oldi. Nechinchi kunligini ham bilmayman. Bu yerga yaqinlashmaslik kerak. Men ichidan ruh chiqadi bunaqa joylarni. Keyin uni urib ham bo'lmaydi. Faqat bizdan uryotadi. Shuning uchun men yaqinlashmaslik kerak bunaqa joylarga. What the fuck? Bola, yangi joylar topdim men. Yana yangi joy. Qiziqarli joylar. What the fuck? Osmondagi joylar. Yo'q, buni sayyoralar deb ataymiz bolalar. Yerdagi sayyoralar. Yo, pastda ham nimadir bu? Oh, shit. Pillagerlar makoni. Pillagerlarning qasri bor ekan pastda. Yo, juda kichkinagina-yu, lekin borib ko'rishga arziydi. Jang qilamiz. O'zi qo'lim qichib turibdi. Dragonni urmaganimga endi bular urishim kerak. Bitta ot. Innuzinan ko'r. Ma basharingga yo'g'im. Seni xotiningni ham o'ldiraman. Dadangni ko'rgin kelib qoldimi sen? Tfu! Qani, dugonalaring bormi? Chaqir. Mana bu yerga ham tuvalkamsizlar. Qani dugonalar? Basharingga yo'q. Senmi meni jonimni olyapsan? Kimdir ovoz chiqibdi. Ikkinchi qavatdan. Hamma do'stlaring basharasiga tuplab o'ldi. Endi sen navbating bratchka. Tfu! Hech nimaga arzimaysizlar, Bazasiga ham hech nima yo'q ekan. Qashshoq-ku bular. Lekin chiroyli baza ekan-u. Ipek chiqamiz. Mana bu yerdagi sayyoralarga borib ko'rishimiz kerak. Har bitta narsaga nom qo'yish yaxshi ekan. Sen basharingga ayog'im. Ya, sen qalbingga urayotgan-ku. Ya, dugonang ham bor ekan-ku. Yopishma menga. Oddiy joylar ekan uni tepasida. Bu chiqayotishimiz shart emas. Oddiy daraxtlar bor ekan. Biz mana shu tog'ga ketaveramiz. Endi nimalar bor ekan juda qiziqib ketyapman. Let's fucking go. Biz yangi joylarni kashf qilishga yana bir bor keldik.